Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq chora-tadbirlar hamda sud hujjatlarini ijro etish tizimini yanada takomillashtirish masalalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Tadbir avvalida bugun mamlakatimizda koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat tahlil qilindi. Jumladan, o'tgan 8 oy mobaynida COVID-19 ga qarshi kurashda yetarli tajriba to'plangani, tibbiyot xodimlari ham zaruriy malakaga ega bo'lganligi ta'kidlandi. Ma'lumki, kasallik zanjirini jiddiy nazorat qilgan holda karantin talablari bosqichma-bosqich yengillashtirildi. Ammo dunyo mamlakatlaridagi, qo'shni davlatlardagi holatni inobatga olib, O'zbekistonda bu kasallikka qarshi kurashishni bir daqiqaga ham to'xtatib bo'lmasligi, chunki xavf-xatar hali o'tib ketmagan aytib o'tildi. Odamlarning hayoti uchun juda katta chora-tadbirlar ko'rdik. Mana Yevropada nima bo'layapti, katta-katta davlatlarda qo'shnilarimizda nima bo'layapti. Shuning uchun har bir viloyat hokimi o'zi koronavirus bilan shug'ullanib prezidentga tahlil yozasizlar. Kasallanganlarning 40792-tasi Toshkent shahrida, 14000-i Toshkent viloyatida, 2523-tasi Namangan, 2397-tasi Samarqand va Andijonga 2019-da to'g'ri keladi. O'lim yuqori bo'ldi baribir. Agar shuni mahkam ushlaganimizda tajribamiz bo'lganda edi, tibbiyotimiz tajriba orttirib o'z vaqtida chora tadbirlar ko'rganimizda edi, bunday o'lim bo'lmasdi. Albatta, boshqalarga nisbatan kamroq, lekin har bitta fuqaromizni o'limi ham biz uchun juda katta yo'qotish. Qarindoshlarimizni, qo'shnilarimizni, birodarlarimizni yo'qotdik ko'pini. Takror aytaman, virus yonimizda yuribdi. Men Qashqadaryoda ham shu gapni aytdim. Bugun yurtimizda ushbu virus bilan kasallanganlar soni 70000 nafardan ortgani, tuzalganlar soni qariyb 68000, 96%, o'lim ko'rsatkichi 599 nafarni tashkil etayotgani qayd etildi. Hokimlar, sektorlar rahbarlari va sog'liqni saqlash tizimi mutasaddilariga qator vazifalar yuklatildi. Avvalo, koronavirus bilan bog'liq vaziyat doimiy ravishda jiddiy tahlil qilinishi, kerakli xulosalar chiqarilishi lozim. Xususan, haftada kamida 2 kun hududdagi pandemiyaga oid holat bilan alohida shug'ullanib, shtab yig'ilishi o'tkazilishi, muntazam ravishda Respublika maxsus komissiyasiga shaxsan hisobot berilishi belgilandi. Yana bir marta ta'kidlayman, bu kasallik befarqlikni aslo kechirmaydi. Shu bilan birga biz koronavirus paytida to'plagan katta tajribamiz va olgan chuqur xulosalarimiz asosida munosib yashash va ishlashda davom etishimiz kerak, dedi davlatimiz rahbari. Bugungi kunda O'zbekiston bo'yicha 89 ta muassasada 17500 o'rin COVID-19 bilan kasallanganlar uchun ajratilgan. Hozirda ushbu o'rinlarda 6570 nafar bemor davolanmoqda. Koykalar bandligi Qoraqalpog'istonda 16%, Xorazmda 10%, Qashqadaryoda 11%, Namanganda 19%ni, respublika bo'yicha esa 38%ni tashkil etyapti. Shu bois ulkan mablag'lar bekorga sarf bo'layotgani qayd etildi. Shu munosabat bilan mutasaddilarga koronavirusga ixtisoslashgan shifoxonalar faoliyatini chuqur o'rganib, ularni optimizatsiya qilish topshirig'i berildi. Ma'lumki, ta'lim-tarbiya tizimini tubdan takomillashtirish hamda sog'liqni saqlash sohasini rivojlantirish borasida qator farmon va qarorlar qabul qilindi. Ushbu ikki masalada yaqinda alohida videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Meni mazkur farmon va qarorlarning joylardagi ijrosi, bu borada hokimlar qanday ish tashkil etayotgani tashvishga solyapti. Bugun hokimlar zamonaviy fikrlaydigan va fidoi, jonkuyar xalq ta'limi va sog'liqni saqlash boshqarmalari boshliqlarini o'z yoniga olib ish ko'rmas ekan, amaliy natijaga erisha olmaydi, deya ta'kidladi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Shundan kelib chiqib, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlari mazkur yo'nalishlardagi islohotlarni amalga oshirishda quyi bo'g'in rahbarlariga shaxsiy namuna ko'rsatib, haftada 2 marta maktablar va tibbiyot muassasalari bo'yicha berilgan topshiriqlar ijrosi bilan shug'ullanish kerakligi qayd etildi. Sud qarorlari joylarda qonuniylikni ta'minlash, keltirilgan zararlarni qoplashda huquqiy asos. Joriy yilning 10 oyida majburiy ijro byurosiga 4 millionga yaqin ijro hujjatlari kelib tushgan bo'lsa, shundan 1 million 200 mingtasi bajarilmagan. Ya'ni bugungi kun holatiga 17 trillion so'mlik hujjatlar ijrosi ta'minlanmay turibdi. Buning 7.2 trillion so'mi davlat undiruviga, qolgan 9.7 trillion so'mi jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli. Ushbu mablag'larning undirilishi tadbirkorlarning moliyaviy ahvolini yaxshilaydi. Kam ta'minlangan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash ko'plab ijtimoiy masalalarni hal etishda muhim omil bo'ladi. Yig'ilishda sud hujjatlarini ijro etish holati tuman va shaharlar misolida ko'rib chiqildi. Qonuniy davlat deyapmiz biz, qonun ustuvor, jazo muqarrar deyapmiz, lekin 37 trillion so'mlik 4 millionga yaqin hujjatlar yotibdi. Jilovlash kerak bugungi kun tartibidagi masalani. Mahkam ushlashimiz kerak. Yil juda og'ir keldi. Hali bu yil tugagan yo'q.
Agar yil yakunigacha mana bugungi qo'ygan masalalarda har bir viloyat hokimi bosh bo'lib sud ijrochilarni majburiy byuro a'zolari bilan makka mushlasa, yil yakunigacha pulimiz aynaladi. Qayerdan aynaladi? Bankdan aynaladi. Sud qarorini ijrosini ta'minlash masalasi byudjetga, tadbirkorlar va ehtiyojmand aholi qatlami bilan ishlashda katta zaxira ekanligini barcha hudud va sektor rahbarlari tushunib olishlari zarur. Hamma tushunish kerak. Ushbu mablag'larni undirish tadbirkorlarning moliyaviy ahvolini yaxshilash hamda byudjetga qo'shimcha manba, temir ayollar va yoshlar daftarlariga kiritilgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash uchun katta imkoniyat emasmi degan savol hammamizni qiynash kerak. Albatta katta imkoniyat. Bu uchta daftar byudjetku bu ham. Bu ham xalqimizning manfaatlari, xalqimizning dardlari, xalqimizning muammolari turibdi-ku uchta daftarning ichida. Kimga kerak bu pullar? Xalqimizga kerak. Iqtisodiyotimizga kerak, barqaror ishlashimiz uchun kerak, hamma soha bo'yicha. 480 ta holatda tadbirkorlar to'lovga qobiliyatsiz deb topilgan. To'lanmaydi. Lekin uni hozir borib yopadi soliqchi. Odamlar ishsiz bo'ladi, kimga foyda undan? Agar tadbirkorga ushbu qarzni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilsa, u o'z faoliyatini to'liq tiklaydi, ish o'rinlarini saqlab qoladi hamda qarzini uzadi. Qarzdorliklarni qisqartirish bo'yicha respublika darajasida alohida, viloyat va tumanlar miqyosida alohida tizimda ish olib borilishi belgilandi. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi majburiy ijro byurosi 20 milliard so'mdan yuqori qarzlarni undirish bilan shug'ullanadi. Byuroning viloyat boshqarmalari 10 milliard so'mdan 20 milliard so'mgacha bo'lgan qarzlarni undiruv bilan ishlaydi. Byuroning tuman va shahar bo'limi boshliqlari, hokimlar va sektor rahbarlari bilan birga og'ir ahvolga tushib qolgan qarzdorlarning manzilli ro'yxatlarini tuzib, ularga ko'maklashadi. Buning uchun undiruvchi iltimosiga ko'ra ijro ishi yuritishni to'xtatib turish to'g'risida qaror qabul qilish vakolati sudlardan davlat ijrosiga o'tkaziladi. Shuningdek, savdo sanoat palatasi va biznes ombudsmanga davlat daromadiga undirishni nazarda tutuvchi ijro hujjatlari bo'yicha tadbirkorlik subyektlarining qarzlari bo'yicha ijroni kechiktirish yoki bo'lib-bo'lib ijro etish to'g'risida murojaat etish huquqi beriladi. Yig'ilishda qarzdorning mol-mulki yo'qligi sababli to'xtatilgan ijro hujjatlari bilan ishlash masalasi muhokama qilindi. Qarzdorlar to'g'risida yagona elektron platforma yaratib, ularni notarius, bank, soliq, davlat xizmatlari, bojxona, kadastr, ichki ishlar va boshqa idoralar bazasiga integratsiya qilish zarurligi ta'kidlandi. Shu paytgacha majburiy ijro ta'minlanishidan hududlarga manfaat yo'q edi. Endilikda undiriladigan mablag'ning bir qismi temir daftar, yoshlar daftari va ayollar daftari bo'yicha jamg'armalarga o'tkaziladigan tartib joriy qilinishi belgilandi. Davlat ijrochilarining ish hajmi masalasi ham e'tibordan chetda qolmadi. Ko'p joylarda bitta ijrochiga to'g'ri kelayotgan hujjatlar soni belgilangan me'yorlardan ziyod ekani ko'rsatib o'tildi. Masalan, mulkiy huquqlarni ro'yxatga olish, ishga tiklash va ish haqini undirish, jarima va kommunal to'lovlarni to'lash kabi 8 toifadagi hujjatlarni majburlovsiz ham amalga oshirish mumkin. Hozirgi kunda byuroning ish yurituvida bunday ijro hujjatlari 1.6 millionta bo'lib, bu jami ishlarning 35% degandir. Yoki 400 ming so'mgacha bo'lgan mablag'larni undirishga oid hujjatlar 60% ni tashkil etadi. Shu bois, mutasaddilarga sud qarorlarini ijro etishning soddalashtirilgan tartibini joriy qilish, kam miqdordagi mablag'lar bilan axborot texnologiyalari yordamida ishlaydigan maxsus bo'limlar tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Davlat ijrochilarini ilg'or metodikalar asosida qayta tayyorlash muhimligi ta'kidlandi. Musodara qilingan mulklarni sotish tizimini to'liq qayta ko'rib chiqish, YE ijro auksionga qo'yilgan buyumlarni boshqa elektron savdo platformalariga ham integratsiya qilish zarurligi qayd etildi. Tahlillarga ko'ra, fuqarolar shikoyatlarining qariyb 64%ini aliment masalalari tashkil etmoqda. Bu boradagi ijro ishlari va to'lovlarning yagona hisobi yo'lga qo'yilmagani ko'plab tushunmovchiliklarga sabab bo'lmoqda. Shu bois, aliment oluvchilar va to'lovchilarning to'liq reyestrini shakllantirib, avtomatlashgan nazorat tizimini joriy qilish vazifasi qo'yildi. Ma'lumki, joriy yil 1-avgustdan boshlab elektr energiyasi va tabiiy gaz bo'yicha qarzdorlikni undirish vakolati shtatlari bilan elektr va gaz ta'minoti korxonalariga o'tkazildi. Elektr tarmoqlarining 3.5 trillion so'm, tabiiy gaz yetkazib beruvchilarning 11 trillion so'm debitor qarzdorligi borligi qayd etilib, ularni qisqartirish bo'yicha qat'iy ish olib borish kerakligi aytildi. Sud hujjatlarini ijro etish samaradorligini oshirish bo'yicha Bosh prokuror rahbarligida Respublika kengashi va viloyat hokimlari boshchiligida hududiy kengashlar tuzilib, ularga viloyat prokurorlari o'rinbosar etib biriktirilishi belgilandi. Video selektor yig'ilishida joylarda qishga tayyorgarlik ishlari ham tanqidiy ko'rib chiqildi. Muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdi. Davlatimiz rahbari sud hujjatlari ijrosini o'z vaqtida va sudsiz ta'minlanishi borasida mutlaqo yangi va ustuvor vazifalarni oldimizga qo'ydilar.
jumladan ayrim toifadagi ijro hujjatlarini dastlab ularda belgilangan majburiyatlarni bajarish bevosita vakolatiga kiradigan davlat organlariga va tashkilotlariga taqdim etiladi. Agarda mas'ul mutasaddi tuzilmalar ushbu qarorni o'z vazifalarini bajarmasalar, unda hujjatni majburiy ijro etishga kirishiladi. Ijrochilarning xalq vakillari va jamoatchilik oldidagi mas'uliyati va javobgarligi oshiriladi. Byuro organlarining rahbarlari, xalq deputatlari mahalliy kengashlarda o'z faoliyatlari yuzasidan har yarim yilda hisobot taqdim etadilar. Navoiy viloyatida ijro byurolari tomonidan qabul qilingan ijro hududlarining holatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 10 oylik davomida qariyb 113 mingga yaqin 1 trilliondan ortiq ijro hujjatlarining bugungi kunda 83%, demak 860 milliard ijroga qaratilgan. Bu demak, bugungi holatda 172 milliarddan ortiq ijro hujjatlarining ijrosi ta'minlanmayotganligi muammolar bois. Bu esa o'z navbatida budjet tushumiga, qolaversa mana shu ijro bilan bog'liq harakatlarda manfaat oluvchi jismoniy shaxslarning ham manfaatlariga juda qattiq putur yetayotganligini ko'rsatadi. Viloyatda bugungi kunda 21 milliarddan ortiq mana shu soliq undiruv bilan bog'liq ijro hujjatlarining mavjudligi. Agar buni yana ichiga kirib tahlil qiladigan bo'lsak, buning qariyb 43%, demak 9 milliard 400 million summa aynan bitta hududga, Qiziltepa tumani hududiga to'g'ri kelishi va mana shu 9 milliard 400 so'mlik ijro hujjatlarini qay tartibda yechimini tezlashtirish masalasiga to'xtalib oldik. Buni yechimi tuman sektor rahbarlari, tumanni iqtisodiyot kompleksi rahbarlari va mutaxassislari mana shu mavjud 578 ta ijro hujjati, bu demak, agarda o'rtacha bizda viloyatda bitta subyektga 4 ta ijro hujjati kelayotgan bo'lsa, qariyb 125-130 ga yaqin subyektlarni biz individual har qaysi bilan birma-bir biriktirib chiqqan holda mana shuni mavjud qarzdorlikni kamaytirish bo'yicha yo'l xaritalari ishlab chiqib, uni ijroga qaratamiz. Ikkinchi bir muhim masala ijro hujjatlarini ijrosini ta'minlash bo'yicha hududiy kengashlar tashkil qilinishi va o'z navbatida davlat foydasiga undiruvdagi 6 dan ortiq yo'nalishdagi o'sha undiruvlarni aynan bugungi kunda dorzarb hisoblangan temir daftarlarida jamg'armalariga tushishi ham biz mahalliy davlat organi rahbarlarini mas'uliyatini yanada oshiradi. Bugungi yig'ilishimizda kommunal to'lovlarda yuzaga kelgan qarzdorliklarni ham qisqartirish masalasida harakatlarimizni, faoliyatimizni jadallashtirish kabi muhim vazifalar belgilab qo'yildiki, bu ham o'z navbatida aynan kommunal to'lovi yoki o'sha kommunal xizmatlarni yetkazib beruvchi elektroenergiya, gaz yoki suv ta'minoti korxonalarini faoliyatini ham sog'lomlashtirishga, takomillashtirishga munosib xizmat qilish to'g'risida tegishli ko'rsatmalar berildi. Birgina Namangan viloyatini oladigan bo'lsak, 347 milliard so'm bugungi kunda majburiy ijro byurosiga soliq, fuqarolarimiz hamda yuridik shaxslar tomonidan da'volarning ijrosi to'planib qolgan. Bu selektor yig'ilishda prezidentimiz tomonlaridan temir daftari, yoshlar daftari va ayollar daftari uchun jamg'armani shakllantirishga qo'shimcha imkoniyat yaratib berdilar. Birgina bizning viloyatimizda bu 5 ta yo'nalishda 21 milliard so'm mablag' to'xtab turganligi ma'lum bo'ldi va bu mablag'ning 50%ini agar undirib joyiga qo'yadigan bo'lsak, 11 milliard so'm mana shu jamg'armalarga yo'natiladi. Bundan tashqari, soliq sohasida bugungi kunda 74 milliard so'm da'volarning ijrosi to'xtab turibdi. Shuningdek, yuridik shaxslarimizni 186 milliard so'm da'vo summalari to'planib qolgan. Bularni ijro etilishi albatta davlatimiz, mahalliy byudjetimizni to'ldirishga yaxshigina imkoniyat bo'ladi. Sohada juda ham katta muammolarimiz mavjud. 17 trillion so'mlik birovda 1 millionta ijro hujjatlari ijro bo'lmasdan qolib turganligi juda ham qattiq tanqid ostiga olindi. Shu nuqtai nazardan davlatimiz rahbari tomonidan o'z vaqtida to'liq ijro qilinishini amalga oshirilishi bo'yicha aniq ko'rsatmalar berildi. Ijro tizimida 400 ming so'mgacha bo'lgan ijro hujjatlari sohada 60%ni tashkil qilmoqda hozir. Shuni bajarishga aniq yo'nalishlar ko'rsatildi. Respublika kengashi tuzilyapti. Bu kengashning vakolatlariga ijro etish sohasini takomillashtirish, uni oldidagi to'siqlarni bartaraf etish, yanada kengroq rivojlantirish bu tizimni va hududlarda ham viloyat hokimlari
boshchiligida shu hududiy kengashlar tuzilyapti. Bu kengashlar nima vazifani bajaradi? Davlat ijrochilari oldida turgan muammolar, undirishda bo'layotgan muammolar, ishga joylashda bo'layotgan muammolar, umuman sud qarorlarining ijrosini ta'minlashda bo'layotgan muammolar, shu masalalar qo'yildi. Savdo sanoat palata va biznes ombudsmanga tegishli bu farmonda qarzdor tadbirkorlik subyektlarining manfaatlarini ko'zlab sud ijro hujjatlarini yuzasidan ijrosini kechiktirish yoki bo'lib ijrosini etish to'g'risidagi ariza bilan sudga savdo sanoat palata va biznes ombudsman huquqiga ega bo'ladi. Bu chora nimani beradi? Avvalambor tadbirkorlarning manfaatlarini va huquqiy himoyasini yanada kuchaytiradi hamda ularning qarz tagida yo'q bo'lib ketish holatlarini oldini olishga xizmat qiladi. Eng muhimi, ushbu vakolat tadbirkorlik subyektlarining yashovchanligini yanada uzaytirish va eng asosiysi ish o'rinlarini saqlab qolish hamda faoliyatini kengaytirish qo'shimcha imkon beradi. Yana bitta juda katta bu ochiq jamiyatim ochiq fuqarolik jamiyatga qadamlarni bosganimiz bu respublika kengashiga birinchi marotaba biznes ombudsman va savdo sanoat palata vakillari tarkibiga kiritganini bu savdo sanoat palata ham biznes ombudsman tadbirkorlar va hukumat yoki sud ijrochi organlarining orasida haqiqiy ko'prik va ko'makdosh bo'lganini tasdig'ini topdi. Biznes ombudsman savdo sanoat palatasiga qarzi bor mavjud tadbirkorlarning ijro varaqasidagi qarzida agar ularning iqtisodiy ahvol nochor bo'lsa, bu holatlarda demak sudlarga va qarzi bor idoralarga nisbatan demak ariza bilan shikoyat qilish huquqini biznes ombudsman savdo sanoat palatasiga vazifa qilib belgilab berdilar. Bu juda ham tadbirkorlarga demak yanada o'zlarini faoliyatlarini erkin olib olishga imkoniyat yaratib beradi. Chunki mana bizani biznes ombudsman tashkilotining o'ziga mana pandemiya paytida 4 mingdan ortiq murojaatlar kelib tushgan bo'lsa, 120 taga yaqin murojaatlar majburiy ijro byurosi faoliyati dedi. Endi hozir tadbirkor bizga murojaat qiladigan bo'lsa, biz uni manfaatida bemalol sudlarga uni qarzini bo'lib to'lab to'lash grafik asosida to'lashga ariza berishimiz mumkin. Uni qarzini muddatini uzaytirib to'lashini biz demak bo'yicha to'lashi bo'yicha ariza berishimiz mumkin sudlarga va o'sha boshqa organlarga. Hozirda bunaqa hujjat 730 mingta hujjatni har bir tumanbay o'rganilib, topshiriqlarni to'liq va sifatli amalga oshiramiz. Birgina Yashnobod tumani misolida oladigan bo'lsak, sud ijrosi hujjatlari o'z vaqtida bajarilmasdan, hujjatlari kechiktirilib kelishi natijasida 100 milliarddan ortiq mablag'iga teng bo'lgan hujjatlar o'z vaqtida ijrosi ta'minlanmagan, ijroga qaratilmagan va bu orqasidan byudjetga tushadigan mablag'lar kelib tushmagan. Agarda o'sha 100 milliardlik hujjatlarni, ishlarni biz tuman hokimlari, sektor rahbarlari, mahalla raislari bilan birgalikda shu ishlarni amalga oshiradigan bo'lsak, bevosita Yashnobod tumanining o'ziga 20 milliarddan ortiq byudjetga qo'shimcha pul tushishi ta'minlanadi. Undirilgan mablag'lardan 50%gacha bo'lgan miqdorini bevosita tuman hokimligining byudjetida qoldirishimiz mumkin. Agarda birgina 100 milliard so'mlik undiruv ishlarini oladigan bo'lsak, undan 20 milliarddan ortiq pul tushadigan bo'lsa, bevosita biz tuman hokimlari bu mablag'larni ehtiyojmand oilalarga ishlatishimiz, birinchi navbatda temir daftaridagi, yoshlar daftaridagi, ayollar daftaridagi shaxslarga ishlatishimiz bizaga juda ham katta zamin yaratadi.